Soxta xudolar kimlar? Bor, folbunga boradi ha ayollar. Folbunga boradi, aytgan narsasini qiladi. Qo'shqorni suyadi, qora qo'shqorni suyadi. Qulog'i butun bo'lish kerak dedi, yana nimadir qiladi, yana 100 dollar beshing kerak dedi, yana 1000 dollar beshing kerak dedi. Yana yo'lingda muammoni ko'ryapman dedi bu. Lekin ana shu 10 tadan ikkitasiga yechim topiladi. Qanday qilib? Nima deb o'ylaysiz? İşon, işonch bo'ladi. İşonch bo'ladi. U ishonadi, dedi, bugundan ishingiz yurishadi deyman. Bugundan ishingiz zo'r bo'ladi deb o'ylayman dedi. Bo'l, yo'lingizni ochdim. Yo'lingizda hech qachon hech qanaqa tosh yo'q deyman. U ishonch bu avvalo Allohga. U uni so'ziga ishonadi. Harakat qiladi. Dedi, bir marta yiqiladi. O'zi harakat qilardi, bir marta oladi, yiqiladi, ikkinchi safar yana urinadi, aytdi, folbin dedi. Toshni olib tashladi dedi. Yana bir urinib ko'ray dedi. İkincisi urunib qoladi. Bu tasodif bo'ldi bu. Ko'rdingiz-a? Birinchisida ishonch bo'libdi, ikkinchisida tasodif. Tasodifan yurishib ketdi. Ana, oh. Mana bir og'iz gap. Va ana shu 10 tadan biz 8 tasini ko'rmaymiz. 2 tasi. 2 tasi hammaga yo'yadi-ki, dedi, zo'r folbin bor ekan dedi. Zo'r folbin emas, zo'r xudo bor ekan dedi.